Assalamu alaikum. Bugünkü dersimizde sizge hazırkı Uzbek adabi tili vokalizmi, konsonantizmi haqida ma'lumot beramiz. Vokalizm bu unli tovushlar tizimi demakdir. Hozirgi Uzbek adabi tili vokalizmi tarkibida 6 unli fonema qaraladi. Ya'ni 6 unli fonema, bular i fonemasi, u fonemasi, e fonemasi, o fonemasi, a fonemasi hamda o fonemalari nazarda tutilsa, ayrim tilshunoslar fikriga ko'ra, ya'ni 9 unli fonemalar qayd etiladi. Bu nuqtai nazardan 6 deb sanovchi tilshunos olimlarning fikriga ko'ra, ya'ni Abduazizov, Nurmonov, Shavkat Rahmatullayev kabi bir qator tilshunoslarning ishlarida unli fonemalar 6 deb qaralishi bevosita Polivanovni o'zbek xalqi shiva va dialektlarini o'rganish jarayonida ilmiy nuqta asosida asoslab bergan fikrlariga tayangan holatda 6 deb beriladi. Ya'ni qadimgi turkiy tilda 8 unli, eski turkiy tilda esa 8 9 bo'lgan unli va hozirgi davr, ya'ni hozirgi o'zbek adabiy tili davrida 6 unli deb qaralishining asosiy sababiki, demak, tilning tarixiy taraqqiyoti natijasida fonetik tizimda ro'y bergan o'sish, o'zgarish, ya'ni tovushlardagi o'zgarishlar asosida 9 8 unlidan unlining, demak, bevosita ixchamlanishuvi, konvergensiya jarayonining hosilasi sifatida har biri hozirgi sanaganlarimiz muayyan fonemalarni konvergenti sifatida 6 unlini kelib qolishini ilmiy asoslab beradi. Polivanov o'zini ishlarida yana shunday bir ilmiy xulosani beradiki, 20 asr 20 yillarida asosan o'sha ironiy tillarning ta'siri natijasida o'zbek tilida bevosita olashish, Toshkent, Samarqand, Buxoro shevalarida olashishni kuchayishi va bu olashishni ta'siri natijasida singarmonizmni, demak, tildan siqib chiqarilishi va tilda, demak, 6 unli fonemani ikkicham holatga kelgan holatda 6 ko'rinishga kelib qolganligini ilmiy asoslab bergan deb ayta olamiz. Yuqorida biz qayd etgan o'sha Doniyorov, To'ychiboyev yoki Valiyevlarni ishlarida esa o'sha o'zbek xalqining sheva va dialektlariga tayangan holatda har bir unli fonemani qalin va ingichkalik holatlari sheva dialektda mavjudligini hisobga olgan holatda ularning ishlarida o'sha i fonemasini, u, o har bir fonemani qalin va ingichka holatlarini hisobga olgan holatda 9 yetkazishini kuzatishimiz mumkin. Masalan, i fonemasini kontrast juftligi sifatida, u i fonemasini kontrast juftligi sifatida asosan i fonemasi, ya'ni ildiz, irmoq, ingichka, ilon so'zlarida so'z boshida asosan o'sha tipik holat, konvergent, ya'ni ixchamlashuv holatda hozirgi kunda yuzaga kelgan yuqori tor, lablanmagan old qator i fonemasini oladigan bo'lsak, ya'ni buni konvergent deb hisoblaydigan bo'lsak, konvergentni, demak, ixchamlashuvi i fonemasi qish, qiziq, g'ilof, g'ildirak so'zlaridagi qalin, chuqur tilorqa fonemalarining ta'sirida o'sha qalin, qattiq talaffuz etilishi hisobga olinadi. Undan keyingisi, demak, u fonemasi va u fonemasini o'sha qalin formasini ham bergan holatda kontrast juftligini kiritadilar. Ya'ni bu mazkur holatda uzun, uzun, urush so'zlarida yuqori tor, lablangan, orqa qator fonemasi, demak, konvergent holatida bo'ladigan bo'lsa, asosan uzuk, kuz, kuy kabi so'zlarda sayoz tilorqa k fonemasini ta'sirida old qator yumshoq holatda talaffuz etilgan xususiyatini hisobga olgan holatda belgilanishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, a fonemasini kontrast juftligi sifatida yana orqa qator xat, qarg'a, g'alla kabi so'zlarda o'sha chuqur tilorqa fonemalarining ta'sirida qalin, yo'g'on talaffuz etilsa, asosan andoza, ariq, asl kabi so'zlarda
asosan o'sha konvergent, ya'ni yuqori tor, o'sha quy o'rta keng holatdagi talaffuz xususiyatini, imkoniyatini hisobga olganlik jihatida berilganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, yana o fonemasi, o fonemasini, demak, o'sha yana yumshoq va qalinlik holatini bergan holatda kontrast juftligini keltiradilar va asosan o'rik, o'rtoq, o'roq so'zlarida tipik holatda talaffuz etilsa, lekin Alisher Navoiy asarlarida ham, Divoni lug'ati turk asarida ham berilishicha, demak, mazkur fonemalar qadimda alohida fonematik qiymatga ega bo'lganligi va so'z ma'nosini farqlash xususiyati yetakchilik qilganligini inobatga olingan holatda, masalan, o'sha o't so'zida o't, ya'ni o'sha maysa ma'nosi, o't o't pufek ma'nosini, ya'ni tana a'zosi ma'nosini ifodalashi va bu nuqtai nazardan ma'noni mutlaq farqlayotganligi yoki Alisher Navoiy asarlarida keltirilgandek to'r va tur so'zlarida yoki ayrim sheva dialekt vakillari nutqida qo'llaniluvchi asosan o'rmoq va o'rmoq holati degi yoki o'sha chuqur til orqa, sayoz til orqa fonemalarini ta'sirida biroz boshqacharoq talaffuz etilishi, ya'ni qalinlik, ingichkalik holatini inobatga olgan holatda kontrast juftligini keltiradi. Shuningdek, bundan tashqari va oxirida, demak, o fonemasini keltirishadida, demak, bu nuqtai nazardan kontrast juftliklar tarafdorlari qarashlarida, demak, unli fonemalar soni 9 taga yetkazilganligini ko'rishimiz mumkin. Hozirgi o'zbek adabiy tili fonematik tizimida, demak, mazkur fikrlar bo'lishiga qaramasdan, biz yuqoridagi 6 ta unli fonema miqyosida berilishimiz yetakchilik qilyapti deb ayta olamiz. Bundan tashqari, va hozirgi o'zbek adabiy tili vokalizmida unli fonemalar 3 xil xususiyatga ko'ra tasnif qilinadi. Demak, birinchisi tilning gorizontal harakatiga ko'ra, ya'ni tilning yotiq chiziq bo'ylab harakat holatiga ko'ra, ya'ni bu o'rinda, demak, old qator unlilar va orqa qator unlilarga, bundan tashqari ikkinchisi, demak, tilning vertikal harakatiga ko'ra, tilning vertikal harakatiga ko'ra unlilar tasnifida asosan til harakatining yuqori chiziq bo'ylab harakat holati nazarda tutiladi. Bu nuqtai nazardan unli fonemalar asosan yuqori tor unlilar, o'rta keng unlilar, quyi keng unlilar sifatida tasniflanadi. Uchinchisi, demak, lablarning ishtirokiga ko'ra tasnif qilinadi. Bu nuqtai nazardan unli fonemalar lablangan va lablanmagan unli fonemalar sifatida tasnif etilishini ko'rishimiz mumkin. O'zbek tilshunosligida ayrim manbalarda asosan unli fonemalarning mazkur yuqorida biz qayd etgan tasnifini quyidagi uchburchak tarzda berishimiz ham mumkin. Mana shu holatda berishimizda asosan unli fonemalarning har uchala tasnifi to'la o'zining aksini topganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni tilning vertikal harakatiga ko'ra, ya'ni yuqori chiziq bo'ylab harakat holatiga ko'ra, vertikal harakatiga ko'ra deydigan bo'lsak, demak, yuqori tor, mana masalan, yuqori tor deydigan bo'lsak va o'rta keng deydigan bo'lsak, mana masalan, o'rta keng unlilar hamda quyi keng unlilar holatida ajratadigan bo'lsak, quyi keng unlilar holatida ajratadigan bo'lsak, tilning gorizontal, ya'ni yotiq chiziq bo'ylab harakat holatiga ko'ra gorizontal harakatiga ko'ra, demak, old qator unlilar hamda orqa qator unlilar, orqa qator unlilarga ajratadigan bo'lsak, hamda lablarning ishtirokiga ko'ra, demak, lablarning ishtiroki deb belgilaydigan bo'lsak, men mana shu chizmani o'zidayoq unli fonemalarni hammasini aks ettirishimiz mumkin. Masalan, yuqori tor unlilar sifatida, demak, i fonemasini keltirishimiz mumkin. Demak, i fonemasi va u fonemasi, ya'ni tilning vertikal harakatiga ko'ra i fonemasi yuqori tor, u fonemasi ham yuqori tor. Lablarning ishtirokiga ko'ra, demak, i fonemasi lablanmagan,
Уфаның масесі лавлангян. Енді тілінің горизонтал харакетігі көрі тасниф қыладыген бұсек. И фаның масы олд қатор фаның ма. Олд қатор фаның ма. У фаның масесі орта қатор фаның ма сұфатыды белгіленады. Бұнан ташқары орта кейін үнлейлер сұфатыды. Демек, е үнлейсіні белгілейміз. Яғни тілінің вертикал харакетігі көрі орта кейін үнлей. О фонемасы хам, о фонемасы мола деген бұл сеген тілінің вертикал харакетіге көрі, демек, бе васиті, мұшы орта кейін үнлік собланады, тілінің горизонтал харакетіге көрі ісі, е фонемасы ол қатор фонема, о фонемасы ісі орқа қатор фонема сұфатыда белгіленады. Күйі кейін үнлілер сұфатыда, яғни тілінің вертикал харакетіге көрі, демек, бе васиті, а фонемасы, хамда о фонемасыны келтірішіміз мүмкін. Бұл түшінде тасниф бойынша белгілейдіген бұсек, тілінің вертикал харакеті көрі а фонемасы, көйекейін фонема, лабларының тіл харакетіге көрі, горизонтал харакетіге көрі олд қатор фонема, лабларының іштірокеге көрі есі, демек, лабланмаген, о фонемасы есі лабланген, о фонемасы хам лабланген, е фонемасы есі лабланмаген тарзды ифадалашымыз мүмкін. Шыныңдек, хазіргі өзбек әдәби тіліда вокализм тізімі деге үнлі фонемаларыны белгілашымызда демек, хазіргі өзбек әдәби тіліда вокализм тізімі деге үнліларыны лабларының іштіракі харакі, іштіракі халаты деге ифадасыны белгілейдіген бұсек. Масалан, о фонемасы деге лабланыш халаты ота мұназарали масала қысопланады. Яңи, көпләп, масала сора, Ота Мұрзаева, Юсуповаларыны фонетик татқықотларыда асосан шүндейді берілады ки, масалан, ота, она, бола, лола кәбі сөзлер, бір қатар сөзлеріміз, яңи, мұмтүркі сөзлер таркебіді қолынанген қолатты, маскүр фонемада лабларының іштіракі диярли сезілмейді деп белгіленады. Лекен, рус тілідегі ұзлашма сөзлер таркебіді ісі, о фонемасы полифонема сұфатыда, яңи, хам өзбек тіліді о фонемасыны вазифасы үкілерінің тілген қолатты, о тауышыге мойыл рух талаффуз етіліш бүген жой орынларды, асусан лаблар іштірок етші күзатлан. Шының үчін, масур фонема, қазірі күн тілшінас дегеді, баз орынды ұшы оралық фонема, оралық фонема, яки ұшы қысман лабланген, қысман лабланген фонема сұфатыда қайт етіліотгенлігіні көршіміз мүмкін. Қазіргі өзбек әдәби тілі вокализм тізімідегі қар бір үнлейіні, асосан фонетик сатықты қаралашыдан келіп шыққан қолатты, деме үнлей фонемалар таснифланады, ба үнлей фонемалар бейвосты тавсифланады. Үнлей фонемаларының тасніфі біз үйқорада қайт еткен, үші үшті қысусият бойынша тасніфіні өзідай номайон етадыген болса, тавсифіді асосан маскүл үйқорада келтірілген фонемаларыны қайсы орында, қайсы тартыпты талаффуз етіліші, сөз башыды, сөз ортасыды, екі сөз оқырыды келіш, келі олмаслик имкониятлары, хамды талаффуздегі арфоэпик мейорларге қос ва муафық тарзда талаффуз етіліш масалалары хам көрілі. Масалан, и фонемасы асосан илдіз, ирмоқ, яғни икки кәбі сөздерді бейвасыта етібар берген бұсыз сөз башыда, яғни сөзнің ақырғы бұғыныда, яғни сөзнің ақырғы бұғыныда келіші мүмкінліге күзатылады. Бірақ, и фонемасы көпінші чүкір тіл орта фонемалары білан біргәлікті келгенді, яғни қы, қы, ғы, хамды, қы фонемалары білан елмайон келгенді, мастур фонемалар, и фонемасыға тасыр қылышы нәтижесті, көпінші ұшы қалын ингичкелі қолатын еуқатыған қолатта қалын талаффуз етілгенігін көршіміз мүмкін. Масалан, қыш, яки ұшы қыш, ғышт,
xrom kabi so'zlar tarkibida qalin va yo'g'on talaffuz etilishini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, i fonemasi asosan ruscha o'zlashmalar tarkibida kelganda, masalan, apelsin, mandarin, Irina, Vladimir kabi so'zlar tarkibida kelganda, asosan o'sha cho'ziq, ingichka holatda talaffuz etilish holatini kuzatamiz. Ba'zi o'rinlarda esa so'z uning oxirgi bo'g'inida, ya'ni o'sha fonetik hodisalar, fonetik jarayonlar ta'sirida bilinar-bilinmas holatda ham talaffuz etilganligini kuzatishimiz mumkin. Masalan, borasiz, aytasiz, kelasiz kabi leksemalar tarkibida boras, kelas, aytasiz holatda ifodalanishi i fonemasining deyarli churib qolgan holatda ifodalanishini namoyon etadi. Bundan tashqari u fonemasi haqida gapiradigan bo'lsak, u fonemasi ham so'zning barcha bo'g'inlarida qo'llanilishi mumkin. U fonemasi so'z boshida kelganda asosan o'zining tipik holatini, ya'ni yuqori tor, lablangan hamda orqa qator holatini saqlab qoladi. Masalan, urush, uzun, uzuk kabi so'zlarda o'sha tipik u holatda talaffuz etilayotganligini ko'radigan bo'lsak, lekin ayrim o'rinlarda yana o'sha sayoz til orqali tovushlari k, g fonemalar bilan birga kelganda, masalan, ko'ngil, ko'ngil yoki o'sha gul, gul holatida, ya'ni til orqali to'laldi holatida talaffuz etilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari o fonemasini ham o fonemasiga ham to'xtaladigan bo'lsak, o fonemasi ham so'zning barcha bo'g'inlarida qatnasha oladi. So'zning oxirgi bo'g'ini ko'pincha ba'zi o'rinda o fonemasi bilan ham tugallanishi mumkin. Masalan, obro so'zida, ya'ni bunday holatda oxirgi o'sha so'zning oxirgi bo'g'inida, ya'ni o fonemasi bilan tugagan holatlarda o fonemasi biroz cho'ziqroq talaffuz etilayotganligini kuzatishimiz mumkin. Lekin o'rmon, o'rtoq, uroq kabi so'zlarda asosan o fonemasi tipik holatda, ya'ni tipik holati deganimizki, yuqoridagi tasnifga tayangan holatdagi talaffuzni saqlab qolish imkoniyati hisobga olinadi bunday jarayonda, ya'ni yuqori, o'rta, keng lablangan, ya'ni til orqali fonemasi holatini saqlab qolsa, bunda bu fonemaning demak tipik holati deb qaraladi. Masalan, o'rmon, o'roq kabi so'zlarda tipik holatda qo'llanilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Ba'zi o'rinlarda, ya'ni mana yana o'sha chuqur til orqali fonemalarda qo'rg'on holati yoki qo'riqchi, xo'roz va hokazo g'o'za, g'o'za kabi so'zlar tarkibida ham o fonemasini q, ya'ni chuqur til orqali o'sha q, o g, q fonemalari q chuqur til orqali fonemalari, demak q, g hamda x fonemalari ta'sirida chuqur til orqali tovush sifatida talaffuz etilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari keyingi fonemamiz e fonemasi haqida gapiradigan bo'lsak, e fonemasi ham asosan so'zning boshki bo'g'inida, ko'pincha so'z boshida, ya'ni elak yoki ekin holatlarda qo'llanilishi mumkin. Lekin ba'zi o'sha ruscha binominal, ya'ni o'zlashma so'zlar tarkibida,
tarkibida, masalan, fayi so'zlaridan tarkibida ye orttirilgan holatda talaffuz etilayotganligini ko'rishimiz mumkin, yoki o'sha bilo, bilit kabi so'zlarda asosan o'sha ye fonema, e fonemasi yozilsa-da, i fonemasi sifatida talaffuz etilayotganligini kuzatishimiz mumkin. E fonemasi asosan so'zning oxirida, ya'ni e fonemasi bilan tugallanish holatlarida kuzatilmaydi. Biroq bitta narsani unutmaslik kerakki, ayrim o'rinlarda, masalan, bor e, ya'ni o'sha bor e muayyan o'rinda morfologik statusga ega bo'lganda, yo'q e holatida qo'llanilganda, demak, bu morfologik status qiymatiga ega bo'layotganligini ko'rishimiz mumkin va bu yerda, demak, ana shu yuklama ma'nosida, yuklama ma'nosini berayotganligi uchun ayrim o'rinlarda bunday qo'llanishlar yuqoridagi aytgan fikrimizdan mustasno deb aytishimiz mumkin. E fonemasi boshqa fonemalarga nisbatan asosan o'sha turkiy xalqlarga xos bo'lgan tovush sifatida qayd etiladi. Bundan tashqari, A fonemasi haqida gapiradigan bo'lsak, A fonemasi quyi keng, old qator lablanmagan fonema sifatida qayd etiladigan bo'lsa, mazkur fonema ham so'zning barcha bo'g'inlarida ishtirok etishi mumkin. Masalan, andoza, andoza, shanba, shanba, yoki masalan, alisher, alisher va hokazo kabi, demak, so'zning boshida, so'zning oxirida, so'zning o'rtasida va hokazo tartiblarida qo'llanish mumkinligini ko'ramiz. Andoza, ya'ni so'z boshida a fonemasi kelganda, asosan tipik holatda, ya'ni quyi keng, lablanmagan old qator unli sifatida talaffuz etiladi. Ba'zi o'rinda, masalan, muayyan shevada yoki nutqiy dialekt ta'siri natijasida, masalan, gavda so'zida, gavda so'zida, mavluda so'zida, masalan, mavluda so'zida ko'pincha o'sha shamol so'zida, yana masalan, shamol kabi leksemalar tarkibida asosan yana o'sha fonetik ta'sirga uchrash natijasida asosan a fonemasi tarzida emas, balki o fonemasi holatda talaffuz etilayotganligini etilishini kuzatishimiz mumkin. Bundan tashqari, o fonemasi xususida gapiradigan bo'lsak, o fonemasi yuqorida aytganimizdek quyi keng, lablangan yoki qisman lablangan deyishimiz ham mumkin, lablangan orqa qator fonema sifatida qayd etiladi. Ya'ni obod, obod, shoh masalan so'zlarida yoki oftob, oftob va hokazo kitob yoki yana kitob kabi so'zlarda ko'rishimiz mumkinki, o fonemasi so'z boshida, so'z o'rtasida, ya'ni bo'g'in boshida yoki bo'g'in oxirida qo'llanilishi mumkin. Demak, o fonemasi ham asosan o'sha sof o'zbekcha tovush sifatida qayd etiladi, lekin ba'zi o'rinlarda bu ham fonetik jarayonlarga uchragan holatda biroz o'zgargan holatda talaffuz etilayotganligini ko'rishimiz mumkin. O fonemasi asosan polifonema sifatida ruscha o'zlashma so'zlar tarkibida, ya'ni o fonemasiga moyilroq talaffuz etilganligini kuzatamiz. Masalan, zvino, zvino, akno, akno, ya'ni ruscha o'zlashmalar tarkibida yoki vodorod, kislorod kabi ruscha o'zlashma so'zlar tarkibida urg'uli bo'g'inda asosan o'ga moyil holatda talaffuz etilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki ba'zi o'rinda o fonemasi, masalan, andoza, andoza kabi so'z tarkibida asosan o emas, balki anda
za, ya'ni a ga moyil talaffuz etilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Hozirgi kun o'zbek tili fonemasi, fonologiyasi tarkibida, ya'ni vokalizm sistemasida unli fonemalarni soni masalasi o'ta munozarali hisoblanadi. Ya'ni yuqorida qayd etganimizdek, 6 va 9 ta fonemalarni ajratilishi bo'yicha yakta fikrga kelingan emas. Ikkinchidan, hozirgi o'zbek adabiy tili vokalizmida biz yuqorida qayd etganimizdek, o fonemasiga bo'lgan munosabat masalasi, ya'ni o fonemasining ayrim ilmiy adabiyotlarda lablangan fonema sifatida tasnif etilishi, lekin Yusupova, Sorota Mirzayevalarning ishlarida esa qisman lablangan oraliq fonema sifatida qayd etilishi ham unli fonemalar tizimidagi munozarali masalalardan biri hisoblanadi. Endi hozirgi o'zbek adabiy tili konsonantizmi. Konsonantizm asosan undosh fonemalar tizimi demakdir. Demak, undosh fonemalar bilan unli fonemalar o'rtasida muayyan tafovut farq bor. Unli fonemalar asosan biz yuqorida qayd etganimizdek, muayyan un ovoz asosida hosil bo'lishi, bo'g'in hosil qilishi, shuningdek, yakka holatda leksik yoki morfologik statusga ega bo'lishi bilan undosh fonemalardan tubdan farq qiladi. Bu xulosa qilib aytganda, undosh fonemalar talaffuz jarayonida nutq a'zolarining muayyan to'siqlariga uchragan holatda hosil bo'ladi, ya'ni shovqin va to'siq fokus asosida hosil bo'lganligi uchun ham ular unli fonemalardan tubdan farq qiladi. O'zbek adabiy tili, ya'ni o'zbek tili konsonantizm tizimida undosh fonemalar Jamolxonovning darsligida undosh fonemalar soni 24 ta deb beriladi. Lekin Sora Otamirzayeva, Polivanovning ishlarida esa undosh fonemalar soni 22 taga yetkaziladi. Barafkov, Kissin kabi tilshunos olimlarining ishida esa undosh fonemalar soni 23 ta. Shavkat Rahmatullayev, Abduazizov, Nurmonovlarning ishlarida esa undosh fonemalar soni 25 taga yetkaziladi. Miraziz Mirtojiyevni hozirgi o'zbek adabiy tili, ya'ni fonetika darsligida esa undosh fonemalar sonini 27 taga yetkazilish holatini ko'rishimiz mumkin. Undosh fonemalar tarkibida, ya'ni Jamolxonovning darsligida 24 ta undosh fonema sifatida berilganda, masalan, b, d, z, j, s, t, f, ch, sh, sh holati, sh, q, g, h fonemalari alohida fonemalar sifatida qayd etiladi. Ya'ni undosh fonemalar soni 24 taga yetkaziladi. Bundan tashqari, yuqorida biz qayd etganimizdek, undosh fonemalar soni 24 ta, 22 ta, 23 ta, 25 ta va 27 ta yetkazilishida muayyan fonemalar o'rtasidagi munozarali fikrlar nazarda tutilgan holatda tasnif qilinishini ko'rishimiz mumkin. Masalan, undosh fonemalarni Sorota Mirzayeva hamda Polivanovlar o'zlarining ishlarida 22 ta deb berganda, ular o'zlarining qarashlarida asosan f fonemasini, Kirill alfbosidagi c fonemasini hamda j fonemasini, ya'ni o'sha dj holatidagi fonemani nazarda tutmagan holatda, demak, undosh fonemalar sonini 22 taga yetkazadi. Ularning ishlarida asosan f fonemasi, masalan, yoki f fonemasi muayyan so'zlar tarkibida fonematik qiymatga ega bo'lmaganligi nuqtai nazardan bu fonemani alohida fonema sifatida qaramaslik degan fikr kerak degan fikr yetakchilik qiladi. Masalan, Fatima so'zidagi Fatma holatda talaffuz etish, Fatma holatdagi yoki ulfat holatida talaffuz etish jihatida, demak, f bevosita f fonemasini
оттенкасы, яғни варианты сыфатыда қаралады. Шының үшін хан, Сора Отамырзаева ва Паливановна мастур фонайманы график тізімді алуақыда фонайма сыфатыда қайт етмейділі. Ц фонаймасы есі, асосан ц фонаймасыны, демек, ұшы афбол сырасыға кіртмаслыген сабаби ки, мастур фонайма, Бевасты 20-20 елларыда рус тілшінослары томанында, яки ұшы публицистик жанр орқали русче узлашма сөзлар таркибіда. Масалан, ұшы цирк сөзі деге, цирк сөзі деге, циркуль, милиция сөзлар, сингар сөзлар таркибіда өзбек тіліге кіріп узлашты. Бірақ шунча 70-20 байынада, яки қазіргі күнгече бұлген дәвір нұқтай назардан қам қарайдыған бұсек, мастур фонема өзбек тіліге тола қонли маслаша алмады. Яни муайян орынларда біз тісі, базы орында сі білен беріш қсусиятыны инобатке олген қолады. Бұл фонеманы қам фонематик қимат дәрежесі көтарылмагенлігі нұқтай назардан, демек, алоқыда қарф сырасыға кіртмаслығын көрішіміз мүмкін. Бұндан ташқары «дж» фонемасы өзбек тілідегі сырғалушы, яғни «джуджа», «джаджи», «джайрон» кәбі сөзлары деге «дж» фонемасыны ифодаласа, лекен айрым сөзларда, русчы өзлашмаларда «дирижабль», «дижурный» кәбі орынларды «дж» қоршымасы сұфатыда беріліш қан, бұл фонеманың ұстақыл фонема сұфатыда қарамаслик керек деген нұқтай назардан, манашы «дж», яғни «дж» үчін мақсус белгі кіртмастан, демен бұл фонеманың ғам чықару арыш тараф доғары сұфатыда қарайдылар, ва шын нұқтай назардан ұларының сонаны 22-тегі етқызғанының көршіміз мүмкін. Баравков ва Киссенің ішлардегі үнлі фонемаларыны 23-тегі келтірілшіған, бевасты ұшы «ф» фонемасы, «ц» фонемасы білан болы қолатта белгіленады, бірақ ұлар ұзарының ішларыда, демек, не тоғышыны алоқыда фонема сұфатыда қараш керек деген бір фікіріні етроф етшады. Шының үшін айтады ки, демек, түркей халқыларда дейді «оң», «тоң», «боң» кәбі сөзлер таркибіда «нігі» аслыда дейді, аслыда муайян ұшы ікіті тоғыш асосыды ифодаланшыға қарамастан, базы орында сөзлерні бұғынларға көчірішті муайян хатоликларыны келтіріп чықарады. Деме, бұл тоғыш қан бейвосты мұнозар әлі деген фікіріні білдірісады да, ва бұнан ташқары ұшы өзбек тілі деге тоғыш тізімі деге тоғыш қалатлашы, яне кесінің фікірге көрі, олар алақыда белгіледі ки, түркейлерді, яне асосан өзбек халқыда гиминация қодысасы нің алақыда орны барды оқшайды деген фікірін білдірады. Масалан, мода сөзі, мода сөзіні ола деген бұсек, мода сөзіні, демек, әгер модда қолатыда бері деген бұсек, яне ұндошлар, ұндош фонемаларын қалатлашы, қошақлашы деп берсе, Абдуллаев, өзің ішлері де, демек, модда қолатыда ифодаланғанды, ұмман бошқа маңаны беріші. Яки, қатық сөзі де, асосан маңы, масалан, қатық сөзі де, демек, түнің иккеланышы. Қаттық, яне, ұмман бошқа маңаны ифодаланшы. Яки, яла, яла, Яки, еллік, еллік қолаты деге, тоққыз қолаты деге иккеланыш, қошақлашыш, демей, өзбек тілі үчін өті мұхым қолатке еге екендігіні белгілейді. Бұнан ташқары кессін өзінің ішларыда, өзбек тілі консонантизмі да дейді, асосан ұшы өзлашпа сөзлар таркебі деге, асосан араб тілідің өзлашкен сөзлар таркебі деге айрыш белгісі. Яни ұшы қазір екен нұқтай назардан апостроф деп қарайдыған бұсек, апострофның қам алақыда орны барлығыны көрсетады. Масадан ұшы шер сөзі деге, шер дейдіған бұсек, ба шер қолатыда ифодан едіген бұсек, яки сурат, сурат, қамда сурат қолатыда, ва қолказор, манашынды орынларды сөз манысыны фарқлаш, етекчілік қылышыны алоқыда белгеледі. Демек көрінгені дек, бейвасты анашы үшті тоғыш ортасы деген мұнозар әлі масала,
har bir tilshunos olimning undosh, ya'ni konsonantizm tizimidagi undosh tovushlar soni masalasida munozaraligini yuqori darajaga ko'taradi. Mirtojiyev o'zining ishlarida asosan 27 ta fonemani ko'rsatib beradida, 27 ta undosh fonemalar tarkibida yuqorida biz qayd etilgan barcha fonemalarni alohida fonematik qiymatga ega bo'lgan mustaqil tovush, mustaqil fonema sifatida qayd etadi va shu nuqtai nazardan undosh fonemalarni sonini 27 taga yetkazganligini ko'rishimiz mumkin. Undosh fonemalar asosan 3 xil xususiyatga ko'ra tasnif qilinadi. Demak, birinchisi hosil bo'lish o'rniga ko'ra hosil bo'lish usuliga ko'ra uchinchisi ovoz va shovqinning ishtirokiga ko'ra tasnif qilinadi. Hosil bo'lish o'rniga ko'ra undosh fonemalar o'z navbatida yana ikkiga ajratiladi. Lab-lab va lab-tish undoshlari hosil bo'lish usuliga ko'ra esa portlovchilar, sirg'aluvchilar, sonorlarga ajratiladi. Ovoz va shovqin ishtirokiga ko'ra esa jarangli va jarangsiz tovushlarga ajratilganligini ko'rishimiz mumkin. Xulosa qilib aytganimizda, hozirgi o'zbek adabiy tili konsonantizmida ham xuddi unli tovushlar, ya'ni unli tovushlar vokalizm tizimidagi unlilar soni masalasi ham hozirgi o'zbek adabiy tili konsonantizmida o'ta munozarali masalalardan biri deb aytishimiz mumkin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, hozirgi o'zbek adabiy tili konsonantizmida ham undosh fonemalar soni masalasi o'ta munozarali masala hisoblanib, hozirgi kunda ham yakdil fikrga kelingan emas. Ikkinchidan, undosh fonemalar, ya'ni konsonantizm tizimidagi yuqorida biz qayd etganimizdek, f fonemasi, ts fonemasi, n fonemasi o'ta munozarali masala hisoblanadi. Ba'zi o'rinda ayrim tilshunoslar yuqoridagi fikrlarga tayangan holatda aytishimiz mumkinki, ayrim tilshunoslarning ishlarida fonemalarning, ya'ni yuqorida ta'kidlaganimiz f fonemasi, ts fonemasining yoki o'sha n fonemasining muayyan fonematik qiymatga ega bo'lmaganligi masalasi fonema attenkasi, fonema varianti yoki allofoni masalasi bilan farqlanmaganligi, ya'ni o'sha fonema attenkasi va fonematik qiymat o'rtasidagi muayyan belgi qo'yila olmaganligi bilan ham munozarali deb aytishimiz mumkin. Demak, bu masalalar o'sha hozirgi o'zbek adabiy tilining kelgusida yechilishi va aniq to'xtamga ega bo'lishini kutayotgan jihatlardan biri deb aytishimiz mumkin. Va ayrim o'rinda umuman tilimizga davlat tili maqomining berilishi natijasida lotin yozuviga o'tilishi, o'zbek adabiy tilining lotin yozuviga o'tilishi va bunda o'sha tovush sistemamizning muayyan o'rinda ko'rib chiqilganligi va muayyan tovushlarning imkoniyati hisobga olinganligi, asosan ne fonemasining kiril o'zbek alifbosiga asoslangan yozuvda maxsus o'ringa ega bo'lmaganligi yoki belgiga ega bo'lmaganligi hozirgi kunda o'zining yechimini topgan deb ayta olamiz. Chunki Mahmud Qoshg'ariy asarlarida ham, Alisher Navoiy asarlarida ham va hozirgi kun, ya'ni 20-asrning 30-yillaridan to hozirgi kungacha bo'lgan davr tilshunosligi masalasida ham bevosita ne tovushi alohida fonema sifatida qo'llanilib kelinganligi hisobga olingan holatda nega alifbo sirasi tarkibidan alohida joy berilganligini ko'rishimiz mumkin.
Bundan tashqari, C fonemasi munozarali deganimizki, C fonemasi haqiqatdan o'sha mustaqillik yillariga erishgungacha bo'lgan davr mobaynida ham o'zbek tilining talaffuz me'yorlari yoki talaffuz imkoniyatlariga to'la moslasha olmadi deb ayta olishimiz mumkin. Chunki o'sha sirkul, sirk yoki o'sha militsiya kabi so'zlarda militsiya yoki s holatida talaffuz etishimiz ham hech qanday o'zgarishni bermaydi, ya'ni so'zning ma'no anglatish xususiyatiga ta'sir etmaydi. Shu sababli mazkur tovushni alifbo sirasidan chiqarib tashlanishi ham o'rinli deb hisoblaymiz. Bundan tashqari f fonemasi esa alohida fonematik qiymatga ega bo'lmaganligi masalasi to'la yechimini topmagan deganimizki, mazkur fonemani bizning fikrimizcha mazkur fonema alohida fonema sifatida qaralishi kerak. Albatta, yuqorida keltirilgandek Fatima, Fatma holatida yoki o'sha ulfat so'zlar tarkibida p holatida talaffuz etilishiga qaramasdan bu fonema barcha so'zlar tarkibida mustaqil fonema sifatida amal qiladi va uni o'sha yuqoridagi so'zlar tarkibida faqat uni allofoni yoki o'sha varianti sifatida qarashimiz mumkin deb aytib olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.